Assalamu alaikum azizler. Biz bugünkü vlogumuzu başlayımız. Bugünkü vlogumuzu kısa kılışke hareket kılamız. Çünkü bugün bize aylık çıkken ve köpçülük bana komentariyalarımda hem yazışadı. Bu kız uzun meş kıladı, kat işledi, kattan bu tabadı. Geçen bitti Instagram'ı korup aldım de. Oşunaki SMS keyenekin. Bittasi yozibdi bizani, komentariyalarimiz bizani, layklarimiz bizani, prosmotrlarimiz unga pul bo'lib tushadi. Shuni orqasidan pul topadi deb yozishgan ekan. Unaqa emas, azizlar. Men har doim bu narsani hazil sifatida aniq qilganman, yozganman. Так, mana doxotim umuman boshqa joydan. Bilasizlarmi? Bu narsani hech manzilga shuncha vaqtdan beri aytmagan edim. Men onlayn buxgalteriya bo'yicha ko'p firmalarni buxgalteriya ishlarini bajaraman. Bu uchun men maxsus kursda o'qiganman va onlayn davomida shu karantin vaqtida men o'sha firma bilan tashkilotlar bilan birgalikda shartnoma qilib ularning ishlarini bajarishga harakat qildim, harakat qilaman deb. Har bitta tashkilotni 4 ta 5 taligiga buxgalteriya ishlarini bajarsangiz, kamida buxgalterlarga 300 dollardan 400 dollargacha oylik kelib tushadi. Bitta shu yozganlarga, kommentariyada yozganlarga atvet sifatida hech qachon bilimli inson, ishni ko'zini biladigan inson pulga zor bo'lib qolmaydi. O'shaning uchun sizlar ham harakat qilinglar, так что har bitta nimadagi bilim o'rganishga. Bu narsaga siz через internet orqali o'rgansizlar ham bo'ladi. Men sizlarga tavsiya qiladigan hozirgi karantin vaqtida pul ishlash yo'li bu onlayn uyda o'tirib pul ishlash. Bu nafaqat TikTok yoki Instagram yoki YouTube emas, balki buxgalteriya bilan ham buxgalteriya kurslariga o'rganib borib buxgalterlikni ham o'rgansizlar bo'ladi. Demak, biz hozir pullarimizni yechyapmiz. Endi ko'p kerak emas menga 1 million bo'ladi. Hozirgi bugungi rasxodimga hozir bizga, наверное, bundan 1-2 kun oldin 12 million tushgan edi avans sifatida. Hozir 30 millionman bo'pti-da shu. Shuni sizga ko'rsatdim. Hayotga bo'lgan muhabbatni, hayotga bo'lgan motivatsiyani uyg'otish uchun aynan shu bugundan, ya'ni hozirgi soniyadan boshlashingizni maslahat beraman. Demak, faqat buning uchun o'qish kerak, izlanish kerak va harakat qilish kerak. Sizlar, mana biz visa karta bo'limiga keldik. Hozir kartamizni tekshiramiz mana. Zadnikov Ramazonova. Hamz. Oh, sovuq ko'cha juda ham. Так. Sizlarga balansimni ko'rsatishim kerak. Kod kiritdik. Так, баланс. Да. Кано. Ещё мы оптим. Мана. Ko'rib turibsizlar, 31 million 628 ming so'm bu Visa kartada dollarda hisoblab beradim. O'shaning uchun bu bizani mana 14 noyabr 15:00 da. Tushunarli, ana shunaqa mehnat va bilim orqasidan ishlab topilgan pul. Mana azizlar, biz Squaredamiz. Mana bu o'quv markazida ishlash niyatimiz bor, ingliz tili bo'yicha. Tez orada shunda ham o'qib, AS-ga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak, ham boshlang'ichlarga ta'lim berish uchun. Eski shahar o'quv markaziga keldik. Bugun bayram, avtomashina.
Bayram bugün ikinci etajga çıkamız. Hey yok hey yürüyek kestik. Ay bugün kana kadar acayip bir bayram bu arada bilgi. Yani распродажа qilingan hamma narsa bo'ldi. 60 ming so'mdan ekan. Oyijon 60 ming ekan bola. Bular qanchadan? Mana bular 65 ming. Mana 65 ming. Azlar qolsa mana biz. Azizler, kalsızlar, çıralım da. Salimiz.